An-Kebut surəsi Məkkədən nazil olan cəmi 69 ayət. Nəhayət şefqətlik və mərhəmân Allahın ismi ilə başlayıram. Elif, lam, mim. İnsanlar iman edəcək deyə quyuş ilə sınalmay tərk edilmiş deyə oylamdı. Onlardan bunu ötkənlərini biz həqiqətən sınadıq. Allah imanlı rasçılarını çoxum bildi.

bandalarning tashqi va ichki ahvolini bilib turg'uvchidir kimki jihod qilad ekan uning qilgan jihodi o'zinin foydasi uchundir alloh haqiqatan tamomiy ahli jahandin behojatdir shu bisizki iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarning gunohlarini yo'qqa chiqaramiz ularni albatta qilgan amallarining ang yaxshisi bilan mukofotlaymiz İnsan ne ata anısına yakışılık kılışkı buyurduk. Eğer ata anan seni, sen bilmeydiğen nersini bana şerik keltürüşke zorlısa, onlarla işte ayıp kılmıgın. Sizler benim dergayımı kaydıp barı sizler. Sizlerge kılmışlarınlarını haber kılmıgın. İman etkan ve yakşı emel kılganlarını çokum yakşıları katarıgı kirgüzümüz. Bazı kişilər Allahqı iman etdik deyidi. Allahnın yolda bir əziyyət tərcə, kişlər tərəfindən yətən külfətni Allahnın əzabı ilə oxşaş bilidi. Əgər Parvardigarından mədəd gəlsə, biz həqiqətən sizlər bilə idiq deyidi. Allah cəhan əklinin dillərindəkinə həmmədən obdan bilməmdi. Allah möminləri çoxum bilidi. Munafıqlarınımı çoxum bilidi. kopirlar mo'minlarga bizning yo'limiz ya'ni dinimizg'a egishinglar sizlarning gunohinglarni biz ustimizga olamiz dedi kofirlar mo'minlarning gunohlarini ozroqni ustiga ololmaydi ular haqiqatan yolg'onchilardir ular o'zlarining yuklarini va ununga qo'shib boshqa yuklarni ya'ni o'zlarining gunohlarini va ozdirg'anlarnin gunohlarini ustiga oladi qiyomat kuni ular o'zlari o'ydirib chiqqan yolg'on so'zlari uchun so'roqqa tortiladi biz haqiqatan nuhni qavmiga payg'ambar qilib avatdiq nuh qavmini tavetga davat qilib ularning ichida allik yil kam ming yil turdi nuh alayhissalomning qavmi butparast bo'lib uning payg'ambarligiga chin putmadi ular zolim bo'lganliklari ya'ni kufrida va gumrahlikda ching turib o'zlariga zulm qilganliklari uchun alloh ularni to'pon balosi bilan oloh qildi biz nuhni va kemidikilarni g'ariq bo'lib ketishdan qutqizdiq to'ponni butun ahli jahon uchun ibrat qildiq İbrahimnı mö qavmıgə peyğəmbər qılıb əvətdiq. Öz vaxtında o qavmıgə eytdi: "Bir Allahı qı ibadat qılınlar və ondan qorxuňlar. Əgər bilsənglər, munda qılış sizlər üçün yaxşıdır. Sizlər Allahnı qoyub butlarga qılı ibadat qılısınızlar. Butlərni öz qollarınızla yasıb oğansınızlar. Butlərinin qulundan fayda ziyan gəlməydi və yalanlıq uydurursunuzlar." sizlarnin allohni quyib cho'qinvotqiinlar ya'ni butlar sizlarga rizq berishga qodir emas rizqni allohnin dargaoyidin talab qilinglar rizq berishga faqat allohning o'zi qodirdir allohga ibodat qilinglar va ununga shukur qilinglar allohning dargoyig'i qoyturilsilar sizlar meni inkor qilsanglar inkor qilganliginglar bilan manga qilchi ziyon yetkazolmaysizlar faqat o'zinglarga ziyon yetkazsizlar sizlardin ilgarki nurg'un ummatlarmi payg'ambarlarni inkor qilgan shuning bilan ularga allohning azobi nozil bo'lgan sizlargami shundoq azob nozil bo'ludi payg'ambarning mas'uliyati faqat allohning amirlarini tushunishlik qilib yetkizishdir ular ya'ni inkor qilg'uvchilar allohning mahluqotini dastlabdi yo'qdin qandoq borliq keltirganligini oldin uni o'lgandan keyin tirildirdiganligini ko'rmadimi bu allohga haqiqatan osondir ular buni qandoqmi inkor qiludi dastlabki yortishga qodir bo'lgan zot qayta asliga keltirishga albatta qodirdir aytginki ziminda sayr qilinglar allohnin mahluqotini qandoq qilib yo'qdan bor qilganlia qaranlar anda alloh ularni qiyomatda qayta paydo qiludi alloh haqiqatan hamma narsaga qodirdir Allah xalığan adamnı jazalaydı. Xalığan adamğa rəhmat qıladı. Qiyamətdə Allahnıñ dərğəyığı qaytırılmısınızlar. Sizlər məyli zəmində bolson, məyliə osmanda bolson, Allahnıñ azabından qeçib qutma almaysızlar. Sizlərge Allahnıñ bülek dostu mu yoq, mədədkar mu yoq? Allah'ın ayetlerini ve onunla mulaqat buluşnu, yani ahiretni inkar qilganlar, an şular menin rahmetimden na umid boldi. An şular qattiq azapqa duçar buludu. İbrahimnin qavminin cavabı: İbrahimni öldürünlar yoki köydürünlar deyishdi ibaret boldi. alloh uni o'tdan qutuldirdi ular ibrahim alayhissalomni o'tga tashlaganda alloh una o'tin sorin va omon joy qilib berdi haqiqatan buningda imon etgan qavm uchun allohnin qudrtini ko'tan nurg'un dalillar bor ibraim aytdi Bu dünyada butlarga çokunuş mektede cıgalışanlarının aranlardaki dostlukla sebep buluşu için Allah'ını koyup butlarını mebut kılavaldılar. Andın kıyamet günü bazılarınlar bəzlirinlar ne, inkar kılıslar. Bazılarınlar bəzlirinlar da lanet okuyuslar. Yani kıyamet günü mezkur dostluk düşmenlik ayrıldı. Egeş türgücüler, egeş ada cüda buludu. Egeş güçler, egeş lanet okuydu. çünki onların dünyadakı dostluğu Allah üçün bolğan emas sizlərinin vayınlar dozaq buludu sizlərni dozaqdan qutuldurduğan heç qandaq yardımçı olmaydı lut ibrahimə iman etdi ibrahim etdi mən çoxun pərvərdigarım tərbiyə icra edimən yəni Allahın razılığını izləş yüzüdən vətənimni tərk edib Allah əmr qılğan yerə icra edib baram alloh haqiqatan g'olibdir hikmat bilan ish qilg'uvchidir ibroyimga isohni yaqubni ota qildiq ya'ni ibraim alayhissalom xudolik uchun qavmidan ayrilgandan keyin yaxshi farzand issohni berdiq va issohni o'g'li bo'lgan navrisi yaqubni berdi udnkeyin payg'ambarlikni kitobni ya'ni samoviy kitoblarni uning avlodiga xos qildiq dunyodagi mukofotni u atqildi ya'ni jimi dinlarda uni yaxshi nomga ega qildiq u haqiqatan oxiratda yaxshi bandalardindir lutni qavmiga payg'ambar qilib abatdo ayni vaqtda u qavmiga aytdi sizlar haqiqatan qabiiy ish qilyotamisizlar sizlar haqiqatan qabiiy ish qilyotsizlar sizlardan ilgari jahon ahlidin birimi mundoq qabiiy ishni qilgan emas sizlar haqiqatan livota qilamsizlar yo'llarni to'sib bulongchilik qilamsizlar sorina hu yomon ishlarni qilaveramsizlar uning qavmining javobi agar sen roschillardin bo'lsang bizga allohning azobini keltirgan deyishdi iborat boldi parvardigarim buzg'unchi qavmiga qarshi menga yordam bergin ya'ni ularni halok qilib manga yordam bergin ular buzg'unchi ahmoqlar bo'lib ularning tuzilishi umid qilinmaydi ular gumrahlikqa buzuqchilikka cho'mib ketgan dedi alchilarimiz ya'ni parishtalar ibrohimga farzand berilishdan iborat xush xabar bilan kelgan chog'da ular biz bu shahar aholisini cho'qim halok qilmiz uning aholisi haqiqatan zolim edi dedi İbrahim, yəni, dedi. Biz, o şehirde lut borg'u ya'ni lutga o'xshash bir yaxshi payg'ambar turayotgan shahar aholisini qandoqmioloh qilisizlar dedi parishtalar aytdi bu shaharda bor kishilarni biz ya'ni lutni va una aygashgan mo'minlarni obdan bilamiz uni va uni ayoldin boshqa kishilarni albatta qutuldiramiz faqat ayoling kufrida qavmiga hamnafas bo'lganligi uchun qilib alak bo'lg'ichlardin bo'ldi bizni alchimiz lut kelgan chog'da lut ularni qovdab qololmaydiganligidan ansirab qayg'urdi va yuragi siqildi ular aytdi sen qo'rqmag'in va qayg'urmag'in biz cho'qim seni va ayolingdan bo'lak kishilarinni cho'qim qutuldirmiz faqat u qilib olak bo'lg'ichlardin bo'ludi bu shaharning aholisi allohning itoatidan chiqqanliklari uchun ularga biz cho'qim osmondan azob tushirimiz tushundig'an qavm uchun ibrat qilib uningdin ya'ni shahar xarobisni izlaridan rovshan nishonni haqiqatan qoldirdiq madiyani aholisiga ularning qi shuayibni payg'ambar qilib avadd shuab ey qavmim bir Allohga qı ibodat qilinglar oxirat kundan qo'rqinglar yer yuzida buzg'unchilik qilib pishni pasad termanglar dedi ular shu inkor qildi Shuning bilan ularga qattiq zilzila yuzlandi yuzlandida ular uylarda o'ltirgan va haloq qildik. E, qelishdivahalokey ahli makka sizlarga haqiqatan ularning Hijozdagi, yamandiki turalg'u joylardan ularning aloq bo'lganligi ma'lum bo'ldi shayton ularga kufridan va gunohlardan iborat amallarni chiroyli ko'rsatdi ularni to'g'ri yo'ldan to'sdi ular aql egilari edi lekin ular takabburlik yuzasidan ahlini joyida ishlatmadi dunyo debnisi nurg'un qoruni

Олардың бәлісіге таш яқы дұрдық, олардың бәлісіне қаттық аваз алақ қылды, олардың бәлісіне мал мөлікі білен қошып жерге үтқыздық, олардың бәлісіне суды ғарық қылдық. Алла оларғы зұлым қылмыды, декен де. олар өзілерге өзіліре зұлым қылды. Allah'nı qoyub başqa narsələrinə məbud qılıb alğanların misalı öyəsğan ömçiknin misalına öy oxşayıdı. Yəni ömçiknin uyi onu isıq sovuqdan qoruya bilməgəndək, onların çökünüb atqanlarıma onlara heç qandaq fayda ziyan yetkizəlməyidi. Öylərin ən acizi ömçiknə uyudur. Əgər ular bu həqiqəti bilisidi, Allahdan başqasına çökünməyidi. alloh ular ollohni tashlab ibodat qilayotgan narsani obdon bilidi alloh g'olibdir hikmat bilan ish qilg'uchidir biz insonlarga qur'onda ularning zehniga yaqinlashtirish uchun bayon qilgan bu tafsillarni faqat ilm iglirli tushunaladi olloh osmonlarni va zimini haq əq yaratdi haqiqatan buningda mo'minlar uchun allohning birligini ko'rsatadigan dalil bor Ey Muhammed, sana vahiy kılınan kitabını, yani Kur'an'ı tilavet kılın. Namazını tek erkan bilen okuyun. Namaz, hakikaten kabih işlerden ve günahlardan tosudu. Allah'ın yat etiş hemmedin, yani unundan başka Allah, hem ibadetten uluğudur. Allah'a kılavatkan hem işinlerini bilip durudur. Ehli <tanın> kitap bilen pek en çıraylık revişte münazirlişinler. ularning ichiliki zulm qilg'uvchilar ya'ni sizlarga qarshi urush qilg'uvchilar va fidya berishdan bosh tortguvchilar buningdan mustasno aytinglarki bizga nozil qilingan kitobga va sizlarga nozil qilingan kitobga iymon eytduq sizlarning ilohinglar va bizning ilohimiz birdir. biz ilohqa bo'ysung'uchlarmiz ey muhammad shuningdek ya'ni sendan ilgirkilarga kitob nozil qilgandak sau kitob ya'ni qur'on nazil qildik. biz kitob berganlar ya'ni yahudilar nasoralardan Qur'onni ishindig'anlar bor Bulardan, ya'ni makka aholisidanmi Qur'onni ishindig'anlar bor Bizning oyatlarimizni faqat kofirlarla inkor qildi ilgari sen kitob o'qishni bilmaydin san yezishnii bilmaydin Mubadı sen kitap okugan, hat yazdıgan bolsan, uçağda hakkı karşı turguçlar çokum gumanlanmaktı. Undak emez. Yani iş zalimler guman kılgan dek emez. Kur'an ilim verilgenlerinin könülleri de roşen ayetlerdir. Bizden ayetlerimiz ne? Pekat zalimlerle inkar kılıdı. Ular nemiş ki perverdi perverdigarıdın möcizler nazıl kılınmaydı, dedi. Ətrin mücizələri həqiqətən Allahın dərgahıdır. Mənim qulumdur əmasdır. Mən faqat aşkarı ağahlandırıcımanam. Biznin onlara tilavət qılınıb durduğan kitabını səngə nazil qılğanlığımız onlara möcizə buluşqa küpayı qılmadıma. Bu kitabda iman etqan qavm üçün şək şübəsiz rəhmat və vəz nəsiyət var. aytginki men bilan sizlarning oranglarda mening ros payg'ambar ichkanligimga guvoh bo'lishga olloh kufoyidir olloh osmonlarniki va ziminniki hammani bilib turudi botila ishongan ollohni inkor qilgan odamlar ziyon tortquchlardir ular sandan azobning chapson kelishini talab qiludi alloh ularning halok bo'lishining muayyan vaqtini belgilamagan bo'lsa edi ularga azob albatta ular talab qilgan vaqtdikilatdi ularga azob chuqum ular xabarsiz holatda turganda ushtum tut keldi ular sandin azobning tez kelishini talab qildi shak shubasizki jahannam qiyomat kuni kopirlarni qo'rshab turg'uchidir u kunda азап ularni ustilaridan oyoqlarining ostidan orib oldi alloh ularga dunyoda qilgan amallaringlarning jazosini teytinglar daydu ey mo'min bandalarim mening ziminim haqiqatan kandur manli ibodat har bir jondar o'limning ta'mini tetig'uchidir andin bizning dargoyimizga qaytursilar imon eytgan va yaxshi amallarni qilgan kishilarni jannatning ostidan o'stanlar ii turdigana oliy joylarga o'rinlashturimiz u yerlarda ular mangu qoludi yaxshi amallarni qilg'uvchilarga berilgan mukofot nemidigan yaxshi ular allohning yo'lida yotgan arziyatlarga sabr qiludi Ən işlərdə pərverdigarığa yulunudun. Nurgun heyvanlar öz rızqını üstəgə ala bilməyirdi. Yəni öz rızqını tepib yeyəndən acizdir. Onları, vəslərini Allah rızqlandırdırır. Allah sözlərini anlayıb durğucudur. Ahvalınlarını bilib durğucudur. Eğer sen ulardın, asmanlarını ve zimmini kim yarattı? Künni ve aynı kim bendilerinin mempeheti için boy sundurdu? Dep de sorsan, ular çokum Allah dep cevap verdi. De. Ular kandak mı Allah'ın ibadetinden baş Allah bendilerden kaysi adamın rızkını ken kılmakçı buludurken, onu ken kıldı. Kayısı bendisinin rızkını tar kılmakçı buludurken, onu tar kıldı. alloh haqiqatan hamma narsani bilib turg'uchidir agar san ulardan bulutdan yomg'irsuvini tushirib uni bilan o'lgan zimmini tirildirgan kim deb so'rasang ular cho'qim olloh deb javob berdi aytqinki sizlarga qarshi pokitlar bor bo'lganlikdan jimi hamdusana allohga xosdir ammo ularning to'lisi bu so'zlardiki ziddiyatni tushunmaydi dunyo tirikchiliki faqat uyun kulki va g'ablatdan iboratdir shubisizki oxirat yurti haqiqiy hayot yurtidir agar ular bilsa edi bu dunyoni u dunyodan ortiq ko'rmaydi ular kemaga chiqib g'ariq bo'lishdan qo'rqqan chog'larda allohga kamoli ixlos bilan iltijo qildi

Alboke, onların ətrafıdakı kişilər əsir ilnivatıdı və öldürülürlüyatıdı. Onlar batılığı ininib Allahın nimətini inkar qılamdı. Allahqa qı yalanı çaplıqan, yəki ya həq qalgəndə onu inkar qılğan adamdan məzalim adam barmı? Mə? Cəhənnəmdə kəfirlərə cay yoxmudu? Əlbəttə var. biz uchun kurash qilganlarni albatta yo'limizga yetaklaymiz olloh haqiqatan yaxshi ish qilg'uvchilar bilan birgadur